Otangiz to'g'ri bo'ladimi, noto'g'ri bo'ladimi, haq u. Noto'g'ri gap gapirayotgan bo'lsa ham haq u. Otani gapi вообще muhokama qilinmaydi, umuman mumkin ham emas. Farzandni bir ikki bo'layotganini sababi o'sha otasini roziligini olayotganligi uchun. Otasini ikkita ayoli bo'ladimi, uchta ayoli bo'ladimi, otaniki muhokama qilinmaydi u. Ota o'zi javob beradi o'zi qilgan ishiga, lekin farzand vazifasini qilish kerak, chunki uni otasida yordam berish kerak, topgan pulidan qanchadir berish kerak. Farzand zo'rda, состояние si oyoqda, lekin ota qiynalyapti. Unaqa bo'lishi kerak emas, ota qiynalishi kerak emas, farzand otani qiynab qo'yishi kerak emas. Nima qilsa, ota o'zi biladi, muhokama qilinmaydi. Ada unga pulingizni ishlatmang, bunga ishlatmang, farzand ekansiz, berish kerak, bo'ldi. O'sha uchun ham rizq beriladi bunga, rizq beriladi. Pul kelayotgani, yaxshi pul topayotgani shu otasiga qilayotgani uchun. Otasini norozi qilsin bitta, o'sha kelayotgan puli ham kelmay qolishi mumkin. To'xtaydi, u ham qashshoq bo'ladi. Yaxshi bo'layotganda, rizq berayotgan, Olloh berayotgani otasiga qilayotgani uchun, muhokama qilish uchun berilmaydi. Onasiga yoqmayapti, что yordam berayotgan, boshqa ayoliga yordam beryapti ota. Bitta gap borda, endi qo'pol bo'lsa ham aytsa bo'ladimi, bo'lmaydimi, bilmayman, eskilarni gapi deyman. "Otaniki o'q" deydi. Ona tez kechirib yuboradida farzandini. Nima gunoh qilib qo'ying, onangiz oldiga boring, ona kechirsa kechiradi. Lekin otani ko'ngli og'rib qolsa boru, gapda kechirsang, ko'nglida kechirdirmaydi. Bu temada juda ehtiyot bilan muomala qilib, kalla bilan ish qilish kerak.